Tushadigan joyi ham bor ekan. Bu kolonkani videoda batafsil ko'rsangiz, bepul yutib olishingiz mumkin. Buning uchun kommentariyaga xohlagan so'zingizni yozing. Kommentariyangiz 1000 ta layk yig'sa, shu kolonkani sizga bepulga beramiz. Bu kolonkani xarid qilish uchun Yandex Marketga kirasiz. Yandex Marketga kirganingizdan so'ng bu yerga qidiruv bo'limiga "kolonka" deb yozasiz va o'zingizga yoqqan kolonka xohlaganingizni tanlaysiz. Misol, 75 ming so'mlik kolonkani olamiz. Buni narxini yana ham tushiramiz. Savatga qo'shasiz. Savatga qo'shganingizdan keyin promokod degan joyiga "sizga 60" promokodini yozsiz, narxi 30 020 so'mga tushadi. Доставка si ham mutlaqo bepul. Yaqinlarga yuborib qo'ymabsiz, yuborib qo'yish esdan chiqmasin. Bizga obuna bo'lib qo'ying. Shu kolonkani bepulga yutib oling. Kommentariy yozish esdan chiqmasin.